Assalomu alaykum hurmatli obunachilar. Mana bugun biz Namangan viloyati Yangiqo'rg'on tumani Begobod mol bozoridan tushishini syomka qilaylik. Mana shu katta kiygan buqamiz bor ekan. Hoppa! Mana. Ko'ring, zavqlaning, like bosing degan. Nasibsin deganlar mana. Sheriklagan Patrisalar o'ynadi. Voy mana buqani qarang, eng katta giganti. Davolasa ichkarida bundan kattalari ham bo'lishi mumkin. Sekin ko'raver. Aka, oldilardan bitta olib qo'yaylik. Voy. Buni qarang. Trikvestlarini endi bilmaymiz, qancha chiqadi bu. Juda katta bu qo'yaman, voy. Karavel mi, Titanic mi, endi nima desangiz yo'rasiz mana qarang. Holatlari bu. Nomer qoldirib qo'yamizmi? Nahnavolarda ham hali. Narxi ham chiqqan yo'q hali. Ko'ring. O'tasemiz ekan. Birga-birga bozorga tashrif buyuramiz. Ana bu. Mol bozoriga endi mollar kirishni boshlab turibdi, obunachilar. Agar taroziga olib chiqsa zo'r bo'lardi. Taroziga qarab ketyapti. Bog'laydimi? Shu yerga bog'laydi ekan. Mana. Yegan buqamiz. Bu yerda sheriklari ham bor ekan, savdolashib, uzi odamlar boshlashibdi. Voy, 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 voy. Yo'q. Mana bu bolasi endi aqroq o'taman deyaverdi. Ha, mana 2 talik joyiga bog'lash kerak. Voy, hammani uyda mana shunaqa 20 tadan bo'lsin deganlar like bosib 10 tadan odamga podlisa qo'yaringlar. Voy, qarang, molodets. Boqqanga rahmat, ha. Siznikimi? Nomer qoldirib qo'yinglar aka. Ayting. 90-chi kodi bilan 634 0050 nechi bilan qaytyapsiz? Ha? 30 million kami bor. Ana hurmatli obunachilar 30 million. Tirik versiga qancha keladi aka taxmin? Tirik versiga o'zimiz taxmin qilib ko'raylik. Oyog'ingiz diktozmi? Chortoq tumanidan kelgan ekan mana. Bo'shanda degan qishlog'idan ekan. Zokirjon akamizdan. Omad.